Aqlim ham, kuchim ham, дух im ham yetadi. Один один urushsak. Assalomu alaykum hammaga. Internetga janjal videolar tarqalib ketdi. Nima bo'lganini man sizlarga aytaman. Jangdan oldin раздевалка разминка qilyapman. Бой ga chiqishim kerak. Ikkitadan keyin o'sha крыса shakarlar bir to'da bo'lib kirib kelyapti. O'rtoqlar bilan talpa qilgan kirib kelyapti. Arqamdan urib, yo kurash qilib ketyapti. Man разминка qilib turibman, jangga chiqishim kerak ikkitadan keyin. Sababi bir kun oldin konferensiya payti "Один urushasanmi?" dedi menga. Man o'rnimdan turdimda, "Urushaman" dedim. Oldiga bordim. Один odinga дух i yetmadi, chiqmadi bir gapi. Keyin jang kuni kirib kelyapti. Talpa qilib o'sha to'polon qilgani. Sababi birga bir дух i yetmagani uchun to'da bo'lib kirib kelyapti. Переводчик imni undan oldin гостиница payti bir o'zi tushgan paytda 3-4 kishi bo'lib переводчик imni urib, неожиданка lar otib tashladi. Ha, mayli dedim, jangni o'ylaylik, jangni настрой qilaylik dedim. Jang kuni ikkitadan keyin jangga chiqishim kerak, to'da bo'lib kirib kelyapti. А так birga bir urushda man kuchli emasman, ko'chaga urush qilayotgan. Man professional боец man. Man ringni ichiga gaplashaman, ringni ichiga urushaman. Aqling yetsa, дух i yetsa, ringni ichiga urushamiz deydi. Hammang bilan bir bitta bitta urushaman. O'sha kelganlaring bitta bitta hammang bilan urushaman. Aqlim ham, kuchim ham, дух im ham yetadi. Один один urushsak.